assalomu alaykum assalomu alaykum kanalimizga ge xush kelibsiz aziz yurtdoshlar o'zbekistondagi so'nggi yangiliklardan birini xabardor qilamiz hozirgi vaqtda o'zbekistonda tiktok hamda twitter vpn ilovalarisiz ishlab kelmoqda xabarimiz daryo o'z manbasidan olindi hozircha bu qancha vaqt cheklov olinishi yoki cheklov qancha vaqtdan keyin o'rnatilishi noma'lum azizlar video yoqqan bo'lsa layk like bosib kommentariyada izohlar qoldirib qo'yamiz sog' bo'ling